لو كنت غامضة. Mushuklar Allohning o'ng qo'li. Ular yagona jonzotki, masjidga kirishga ruxsat berilgan. Mushuklarga 9 ta hayot berilgan va har bir hayoti insonlar uchun. Har gal bir hayoti tugaganda, u insonlarning bir musibatini o'zi bilan olib ketadi. U odam bilan azaldan birga yashab kelayotgan elchi. Asrlar davomida uni kuzatib keladi. Mushuk bu Alloh irodasi bilan yashaydigan yagona mavjudot. U hech qachon o'z sohibini adashib tanlamaydi. Agar mushuk sening uyingga kelgan bo'lsa, demak, sen arziysan. Payg'ambarlarimiz ham mushuklarga befarq bo'lmagan. Buyuk insonlar ham uni muqaddas deb bilishgan. Uning borligi baraka alomati. Allohga ko'zbo'yamachi taqvodorlik kerak emas. Haqiqiy iymon so'zda emas, qalbda bo'lishi kerak. Shu sababdan ham Alloh insonlarga mushuk yuborib, ularning qalbini sinab ko'radi. Kim haqiqiy, kim yolg'on ekanini bilish uchun. Agar sen uni rad etsang, ular senga boshqa kelmaydi. Ammo agar qabul qilsang, tabriklayman. Sen har kuni yanada yaxshiroq insonga aylanasan.